Okalar, ne tashqari turibsizlar. Men sizlar uchun shunaqangi zo'r uy topib qo'ydim. Mana bu go'zalligi o'zingizlar bitta baho beringlar. Yo, mashalloh. Fasadlari travertin toshdan qilingan 3 etajli ziloniy zonani qarang. Bu uyga kirgan odam chiqib ketsa kelmaydi-yu, gap yo'q. Mana bu joylarni qarang. Olgan odam rayhon atirgullarni olib mazza qilib o'tirsa bo'ladi. Bu yoqda qozon o'ch odislarni, barbekyu zona, hamma sharoitlar mujassam qilib qo'yilgan. Naves ostida bemalol ikkita Range Rover bo'lmaydimi? Sig'ib ketadi. Menga eng yoqqan jihati bu uyimizning fasadi. Juda ham chiroyli. Ayniqsa fasadning pastliklarini qarasanglarchi. Shaxsan men niyat qildim, sizlar mana shu videoni ko'rayotgan inson bitta niyat qilib like bosib qo'ying. Ana endi bu go'zallikka birgalashib sayohat qilamiz. Qani ketdik. Mana go'zallikni qaranglar, xo'l bo'lsa shunaqa bo'lsin-da, kattalikni qaranglar. Bu yoqda mazza qilib oila davrasida o'tirish uchun hamma sharoitlar qilingan. Ana endi kelinglar. Ayollarimiz ko'proq vaqtni o'tkazgan oshxonaga bitta o'zingizlar baho berasizlar. Mana Tiffany ranglarni qaranglar, krashinli mebellar. Ayollarimiz oshxona yoqqan bo'lsa, niyat qilib qo'ying, inshaalloh sizlarning ham uyingizda bitta shunaqa oshxona bo'lishlik nasib ro'za aytsin. Qani ketdik sizlar bilan birgalashib keyingi xonalarni ko'rib chiqamiz. Bu esa gostivoy sanuzelimiz, o'zingizlar baho berasizlar. Shuni yonginasida birinchi etajimizning spalniy qismi bo'lyapti. Ko'rasizlar, juda ham chiroyli sharoitlar qilib qo'yilgan. Xo'p, ana endi keyingi xonalarga yursak, bu yerda yana bitta xonamiz bo'lyapti. Bu master spalniy bo'lyapti. Spalniyga kirar ekanmiz, buni o'zining ichida garderoblari ham bor. Marhamat, garderobnisini ko'rasizlar va sanuzeliga o'zingizlar bitta baho berib qo'yasizlar. Ana endi sizlar bilan birgalashib ikkinchi etajimizga yo'l olamiz. Qani ketdik. Mana lyustrani qaranglar, dizaynskiy proyekti juda ham chiroyli chiqdi. Shaxsan menga juda ham yoqdi. Ana endi kelinglar. Bizning chiqishimizdan birinchi xonamiz. Bu bizda bolalar yotoqxonasi, oynalari, pardalari hammasi sharoitlar qilib qo'yilgan. Xo'p, ikkinchi etajda umumiy hisobda 4 ta spalniyamiz bor. Bu ham yana bitta master spalniy, o'zining ichida garderob, sanuzellariga ega. Ko'rasizlar, har bitta sanuzelning kattaligiga o'zingizlar bitta baho berasizlar. Bu yoqdan keladigan bo'lsak, to'g'ridan-to'g'ri balkonga chiqib ketish uchun eshiklar qoldirilgan. Yon xonamiz ham xuddi shunaqa garderobning sanuzellariga ega. Sanuzellari bir xil razmerda, ko'rib turibsizlar. Ikkinchi etajda ham mana shundan unumli foydalansak bo'ladi. Miyaki zona qilib, ho'l o'rnida foydalansanglar ham bo'ladi. Va oxirgi xonamiz xuddi shunaqa garderobning sanuzellariga ega. Mansardaga keladigan bo'lsak, Mansardada ham 4 ta xona bor. Olgan odam xolisa kinoteatr, sportniy zal qilib qo'ysa bo'ladi. Inshaalloh Mirzo Ulug'bek rayon Darxondan uy qarayotgan do'stlarga bu videoga bitta like bosib, tez o'ziga jo'natib qo'ying. Darxondan har doim bunaqa yaxshi variantlar chiqavermaydi.